Samarqand Payariqdamiz. Ortimda turgan tomni ko'rib turibsiz. Bir ko'rishda siz ham ishqiboz bo'lgansiz. Ushbu obyekt akamizniki. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Zo'r, o'zlaringiz yaxshi. Qalay tom, aka? Kayfiyatingizdan bilinib turibdi. Bitta so'z bilan. Aka, bir buyurtma berayotganda zarracha bo'lsa ham dilingizda shubha bo'lganmi? Albatta bo'lgan. Albatta bo'lgan. Bitgandan keyin. Bitgandan keyin o'zimni anavimdan o'tib ketgan bunisi. Ko'rib turibsizlar, bu bino ikki qismdan iborat. Birinchisi kichik bino, ikkinchisi asosiy bino va tomlari bir-biridan o'taman deb turibdi. Bizni ko'rib turgan samarqandliklarga, chelakliklarga tavsiya berasizmi, aka? Albatta, ikkinchisi boshlandi-ku. Уже ikkinchisi boshlandi. U ham sizni binoyingiz? Tog'amniki. O'zimni ham o'zimni anavim bilan, tavsiyam bilan bo'lgan. Ko'rib turibsizlar, do'stlar, bitta tom qilsanglar bo'ldi. Qarindosh, urug', mahalla, ko'y, rayon, viloyatlargacha hammasini tomlarini o'zimiz qilib beramiz. Obyekt haqida nima deysiz, aka? Va obyektimizni shogirdimiz Ayfon qilganlar. Tunikasini Abdurahmon yopganlar. Nazoratda biz. Ko'rib turibsizlar, a? Bu bino ustani shogirdi qilganda, agar ustani o'zi qilsa, tasavvur ham qilib ko'raveringlar, bemalol O'zbekistonning turli xil nuqtalaridan bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Xohlasanglar ustasi qilib beradi, xohlasanglar shogirdi qilib beradi. Shogirdini ishini ko'rib turibsizlar. Sizlarga ham sifatli tom yopish xizmatlari kerak bo'lsa, Albatta, Abror aka, master tom xizmati. O'shalardan boshqasi yo'q, undan boshqasi. Qo'shimcha qilaylik. Tunikani akam o'zlari borib, 4,5 ming Rossiyani chiqazib, barabarni o'zlari aylantirgan. Ma'lumot o'rnida izoh qoldirib ketamiz. Akamiz o'zlari master tomga borib, xizmatini ko'rib, Albatta. tanishib, sifatini ko'rib, o'zingiz shu O'zimga yoqqan, o'zim aylantirib turib olganman. Rostdan ham shunday. Uni nima, aylantirib turing deyishganmi yo o'zingiz Yo'q, xohishingiz bilan? o'zim birov o'tib ketib qoldi, shunda aylantirib turayin deb, sal yordam qilib berayin deb o'zimga qolib ketdi. Yoqdimi? Ha, zo'r, Jarayonlar? Hammasi zo'r. Aytilgan tunikani berilar ekanmi, Ha. aldash yo'qmi? Akslarga ham bir xil 4,5 bo'ldi. Shunday, shunday. Ha, 04. 4,5. 4,5 Rossiya bo'lgan, ba'zilarda bo'ladi endi, kimniki aytish shart yo'q. Akslar boshqa bo'lib qolishi mumkin. Bizda bittada endi. Bitta. 0.45 Rossiya Magnitogorskidan to'laqonli ravishda tom yopildi. To'g'ri. Bilishinglar mumkin, Master Tom tom yopish bo'yicha O'zbekistonda liderlardan biri. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin.